Cuma kunida tug'ilishning biror fazilati bormi? Albatta, Cuma kuni İslam ta'limoti bo'yicha musulmonlar tushunchasida hafta kunlarining ulug' kuni, haftalik bayram kuni hisoblanadi. Bu kunni fazilati haqida mahbub payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan ko'plab hadis shariflar kelgan. Cuma günü de Allah Subhanahu ve Teala bu varlığını yaratken, Adam atanı hem şu günde yaratken, kıyamet kaim buluşu hem aynen Cuma günü de buladı. Cuma günü de Allah Subhanahu ve Teala cüde köp hayır barakanı cari kılgen. O Cuma günü bir saat bulup, onda kılınan dualar icabat buluşu açık aydın. O şunga o'xshash Cuma'nın fazli haqida gaplar ko'p. Lekin Cuma kuni tug'ilish biror kishiga imtiyoz berishi, unga qandaydir bir boshqalardan ustunlik ato qilishi ma'nosida hech qanday xabar, hadis yoki tushuncha yo'q. Bizning dinimiz İslam dini voqiylik dini olarak bir kishini tug'ilishi yoki o'lishi biror kunga to'g'rilanishi oqibatida uning boshqalardan ayricha bir fazilga qandaydir ustunlikka erishishi ma'nosida yo'q. Balki fazil, ustunlik, imtiyoz bandaning taqvosiga qarab, ibodatiga qarab, qiladigan amali solihiga qarab belgilanadi. Bir adam Cuma günü de tug'ilsa yu, lekin o'zi Allohning aytganida yurmasa, shariatni ko'rsatganida turmasa, ibodat, taqvo, amal solih qilmasa, unda hech qanaqa fazilat yo'q. Aksincha, boshqa bir kunda tug'ilgan inson iymon keltirib, ibodat qilib, taqvo va amal solihlar qilsa, ana o'sha unga fazilat bo'ladi. Bas undan kelib chiqib, biz aytamizki, Cuma kunida tug'ilishning fazilati, demak, taqvo bilan bo'ladi, ibodat bilan bo'ladi, iymon, e'tiqod, amali solih bilan bo'ladi.